Hamiga xayrli kun azizlar. Bugun sizlar bilan S vitamini haqida gaplashamiz. Bu S vitamini Angliyada ishlab chiqarilgan, ya'ni Koreya Angliya qo'shma kompaniyasi orqali ishlab chiqarilgan ajoyib S vitamin bo'lib, bu korobkasi, masalan, bitta korobkani olsangiz, ichidan 30 dona chiqadi va bu bir oy mobaynida siz ichishingiz mumkin bo'lgan ajoyib bir vitamin hisoblanadi. Hozir aynan mana shu korobkani 2 xil va 3 xil bor. 1 oylik, 2 oylik va 3 oylik, ya'ni 3 oylik bo'lsa 90 donadan iborat bo'ladi. Ko'rinishi mana shunaqa chiroyli, o'ta bogati, zolotistiy svetda bo'lib, mana shu tipasida ishlab chiqarilgan sanalarigacha hamma yo yozilgan bo'ladi. Endi S vitamin nimaga kerak? S vitamin terimiz uchun, eng avvalo teridan gapiraylik, chunki mani kanalim asosan go'zallik sari bo'lganligi uchun sizga terizdan kelib tushuntirib beray. S vitamini sizni organizmingizga kollagen ishlab chiqarishda va yangi to'qimalar hosil bo'lishda ishtirok etganligi sababli terizni doimiy yoshartirib turish uchun kerak bo'lgan vitaminlardan biri hisoblanadi. Ya'ni sizni terizda kollagen ko'proq bo'lsa, shuncha teriz tarang bo'ladi. Tarang bo'lgan joyda ajin bo'lmaydi. Yana bir xususiyatlardan biri yuzdagi dog'lar, har xil sepkillar. Aynan terida S vitamini ko'proq yetkazib berilganda aynan mana shunaqa dog'lar holatlar bo'lmaydi. Chunki qanchalar teri yorqinlashib, taranglashib borgan sar undagi tiniqlik ham shunga yarasha bo'lib boraveradi. Demak, S vitaminini biz bir kunda bir mahal kech vaqt ovqatdan keyin 40 minut keyin S vitamin ichib olib, undan keyin eng kam yarim soatdan keyin uxlashimiz kerak. Masalan, S vitamin ichib olib hozirda uxlayman va keyin turaman, u bo'lmaydi. U oshqozonga katta zarar beradi. O'shaning uchun ham tepada aytganimdek, xuddi shunaqa holatda qo'llanishingizni tavsiya etaman. Agar organizmingizga S vitamin yetishmaganda nima bo'ladi desangiz, S vitamin yetishmagan organizm juda tez sovuq siraydi, tez sovuq yeydigan organizm bo'ladi. Bo'g'inlar og'rishi, suyak og'rishi, terining juda ham salqib qolishi, erta qarish boshlanib ketadi. O'shani oldini olish maqsadida ham aynan S vitaminidan foydalanganingiz ancha ma'qul. Agar siz yo'q, men dori ichmayman deydigan inson bo'lsangiz, albatta siz qizil va yashil qalampirning tarkibida S vitamin ko'proq uchraydi. Shularni yeb yurishingizni, chili, kivi, brokoli, qulupnay, pomidorni ham tarkibida S vitamini ko'proq uchratishingiz mumkin bo'lganligi uchun ulardan iste'mol qilishingizni tavsiya etaman. Lekin azizlar, mening maslahatim, ularni tarkibidagi S vitamindan ko'ra biror bir tabletka olib, ya'ni yaxshiroq dozasi, kuchliroq bo'lgan bir tabletka olib, bir kunda bir martadan ichib yurganingizda, ya'ni ichib iste'mol qilsangiz yanada ko'proq va yorqinroq natija olishingizga ishonaman. Yanada savollaringiz bo'lsa, Instagram va Telegram kanallarimga murojaat qilishingiz mumkin. Videomni ko'rganingiz, vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat.